Bir xilla uydan qo'yadigan bilan bozordan akin adashtiryapti. Bu katta bo'lmaydi deb. Bozorda men qanday qilaman? Hozir mana oramiz qaraysizlar. Oramiz qancha? Qo'yda oldim ma'lumimga kelingda, uni qadamlab kelingda, men oldimgacha. Keling. 1 2 3 4 Başta mana 5 qadam. 5 qadam. Endi qaraysiz, bozorda men qanday video qilaman? Mana to'dalaylikda qo'ydi. To'dalay qochmasin. Mana bunday olib kelib, mana bunday olib kelib, bozor gavjum-ku. Mana oldidan ko'rsataman-ku mana. Buni katta ko'rinadi. Tushundingizmi? Va uni oldidan video qilaman, ona qilaman. U oladiganga katta ko'rinib qoladi-da. Katta ko'rinib qoladi. Oldidan ko'ringandan keyin mana qilib katta qilib yoki mana bunday qilib katta ko'rintirsa bo'ladi. Oldidan tur. Mana bunday qo'y xatda ekan, qo'y katta ekan deb. A u hozir men buni qancha uzoqlikda mana video qilyapman. Ko'ryapsizlarmi? 5 metr uzoqdan turib. Nima uchun yolg'on bo'lib qolmasin? Holatini to'liq ko'rsataylik. Uni ko'tiga tirab, oldiga tirab Taydan yotib olib boshqa video qilmaydiganman. Oladigan odam ertaga o'sha borgandan keyin videoda mana qanaqa ko'ringan katta mayda ko'rinsa, borgandan keyin katta ko'rinsa yana ham xursand bo'ladi. Sog'liqchi ekan ikkalasi ham. Tuyaklari yaxshi bo'lish kerak mana shular, mana shu birinchi tug'ma qo'ylarda. O'sha mana tug'ma, mana shu hammasi dusoq chop qani qo'lni qo'yamiz. Aytganimizdek, qo'l uchun soat tushiramiz 83 ekanda, 80 mana 3 ekan. Bunisiga qo'yamiz. Buni tishini ham o'sha mayli mayli qo'yib yubordingiz, tishini ham birdan ko'rardik. Xo'p, mana qo'yimiz, mana metr turibdi. Qo'lingizni qo'ying. 85. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz do'stlar. Va har doimgidek sizlarga barakali hisori qo'ylarimizni tavsiya qilish bilan videolarimizni boshlaymiz do'stlar. Like bosib, kamtarona mehnatimizni qadrlab qo'yasiz degan umiddamiz. Faqat yaxshilikda bardavom bo'lsak, o'zimizga faqat yaxshilik bo'lib qaytaveradi. Narxlarini ham, o'zlarini ham chiroyli qilib ko'rsatamiz qo'ylarimizni. Xo'p, qo'ylarimiz demak, o'zimizni Surxondaryo qo'ylari, manzilli so'raydiganlar bo'ladi. Surxondaryo viloyati, Denov tumani. O'zimizni mesni Hisor tog'larida yurgan o'zimizda qo'ylarimiz do'stlar. Hisor tog' tuzmasi o'sha ba'zilar bilmasligi mumkin, O'zbekiston va Tojikiston bilan tutashgan tog'lardan bir vaqtlar o'sha xalq seleksiyasi orqali yaratilgan qo'y turi hisoblanadi. Demak, qo'ylarimiz nechta dedik sonini? 21 donaga. 21 dona qo'yimiz, bolalari deyarli hammasi bir vaqtda tushgan ekan-a. Eng mayda qo'zi shu ekan, ha, yaxshi. Qolgan hammasi o'zi bir vaqtda tushgan ekan, shu aytaylik. Bir oy ham farqi bo'lmasa kerak-a. Yildan boshdan tug'ilganda. Ha, shunday. Yaxshi. Qo'ylarimiz soni nechta dedik? 21 dona. 21 dona qo'y. Yoshlari qanday bularni? Yosh aka 2 tish, 4 tish, ichida 3-chi tug'ishi 2ta qo'y bor aka. Mana shu qo'y 3-chi tug'ishi 2ta qo'y bor. Aha, qolgan hammasi 2 tish, 4 tish, 6 tish deymiz-da, xullas, ha, o'sha mana shunday qo'ylarimiz ekan. Yaxshi. O'sha dusoq, chori, panja. Mayli, o'sha bir ikkitasini oldingizdan ilinganini ushlab ko'rsating. Siz ham bitta ikkitasini ushlang, farqi yo'q. Qo'lga ilingan. Ha, bo'ldi. Bo'ladi. Qo'lga ilingan ushladik, ko'rdilaringiz. Qancha chin oching qani? Chin ochamiz. Aha, mana dusoq qo'yimiz. Xo'p, siz ham oching, chori qo'yimiz. Yaxshi. Siz ham oching qani? Ana yaxshi chora qo'yimiz. Aytgandek, ma'lumotlarimiz aytgandek bo'ldi, qo'yaveraver. Xo'p, hammasi bola emizib dashtda yurgan qo'ylar, shunaqami? Bir yeng qo'yadi, eniga. Ha, hammasi bir yeng qo'ymi? Xo'p, eniga o'zi qaraymiz. Em buzgani yo'qmi? Hammasi bir xil-a? Hammasi bir xil en deyilyapti, mana. Demak, hammasi bir qo'rani qo'yi deymiz. Shunday. Xo'p, dalada yurgan suyaklari yaxshi qo'ylarimizni etlari sal kamroq, lekin u muammo emas. Bola emizgan qo'yda o'zlaringiz bilasizlar, lekin bola emizib muhimi qo'yda aytganmiz, o'sha oldi yaxshi bo'lishi kerak, suyaklari yaxshi bo'lishi kerak. Mana shular, mana shu birinchi tug'ma qo'ylarda. O'sha mana tug'ma, mana shu hammasi dusoq, chori, qarang, birinchi tug'ma qo'y bo'ladi. Nima uchun birinchi tug'ma, dusoq ham, chori ham? Sababi qaraysiz, dusoq bilan chorini, ya'ni 2 tish bilan 4 tishni orasida mana boringki 6 oydan 7 oygacha har xil farqi bor. Qaysi biri oldinroq, qaysi birida keyinroq tish yoradi. Aytaylik, 2 tishga borib qo'ylar qochgan bo'lsa, aytaylik, qo'y 5 oyda tug'adi. Ha, xuddi shundayki, orasida mana bu hozir 2 tishlari ham o'sha 1-2 oydan keyin tish buzadi, ular ham choriga o'tadi. Ana shuni hammasi bir xil yoshga o'tadi. Shu 2 oy, 3 oy, 4 oy farqi bilan
Hammasi oldinma keyin yoshi bir xil bo'lib ketaveradi. Bu degani hozir bu yerda asosan birinchi, ikkinchi qoringa tug'ma qo'ylarimiz. Ikkita yosh kattasini ushlab ko'rsatsak ko'rsataman. Mayli, yosh kattasini ham ko'rsating. Hammasini ko'rsating. Ana shu eng yosh kattasi mana shu ekan. Mana tishini oching qani. Dalada yurgan qo'ylar. 6 tish ekan-a? Yo 8 tami? 8 tish ekan. Sa, 3-chi bolasi ekan. Ey, orqadagimi? Ha, mana shu bola. Tushunarli. Qo'ysi ham zo'r ekan. Qo'ylar, qo'zilari ham hammasi o'sha dumbalari tikka-tikka chiroyli-chiroyli qo'zilar ekan. Ana shunday. Qo'ylarimiz yaxshi. Saligina etini to'ldirsa, endi bu muammo emas. Endi bu yog'i bahorga chiqib oldik-ku. Muammo yo'q. Junaka o'z tushib ketadimmasin deyar. Ha, tushib ketadi, bari endi olib qo'ysa yaxshi. Endi bundan buyog'i olaverish kerak. Bundan buyog'i olib tashlash kerak. Uni kutsangiz, u ancha vaqt ketadi-da. Bu uje to'laydigan vaqtlari keldi. Endi sizlar junglarni olib tashlab yengilroq bo'ladi. Obidjon, bilamiz qo'ylar zo'r. Nechi pulan beramiz endi bularni? Qochirib o'tmay 4 milliondan baho qo'yaman aka. Dastavkasi qanday bo'ladi? Dastavkani kelishamiz aka. Dastavkani ichiga ham qilib yuborsak bo'ladi, kelishiladi, oladigan odam bilan. Kelishamiz, buni misol dastavka qilib beraman deb. Qarang, hamma ham ola olmaydi. Aytaylik, kimdir 5 ta, 10 ta olaman desa ham bera olamizmi shu narxda? Beramiz aka. Ustiga minadimi, minmaydimi? 10 ta tanlab oladigan bo'lsa 4 milliondan beraman kechiring. Berasiz ha? U ham shu narxga kelishsa bo'ladi. Dastavka ham qilib bermayman, shartda o'tmayman 10 tasiga. Ha, 10 tasiga. Bir joyda oladigan bo'lsa kelishamiz. Bir joyda oladigan bo'lsa kelishiladi. Agar kelib yana muomala qilsa, albatta o'tib berasiz ancha uncha. O'tib berasiz, chunki albatta endi baribir uncha joydan keladi, ko'zi bilan ko'radi boshqa, lekin qo'ylarimiz, xo'p, qanday desak bo'ladi? 80 plus minus atrofida. Metr bor, o'lchab bizni ko'rsa metr qo'yib. Metr bormi yonimizda? Qani olib keling qani. Ha, metr ham bor ekan do'stlar, mana. Metr ham bor ekan, davay ushlab ko'rsataylik. Qo'lga ilinganini ushlang, ana, bo'ldi. Bo'ldi, mana qo'lga ilingan ikki tani ushlandi do'stlar. U bu chunki hozir hammasi bo'ylari bir xilda. Uni qaysi birini hozir mana bu deb ko'rsatish hojati yo'q. Mana xolis o'zlaringiz qarab turibsizlar. Hop, shoshmang. Aha. Mana qo'yildi metrimiz. Hop, qani qo'lni qo'yamiz. Aytganimizdek, qo'l uchun soat tushiramiz, 83 ekanda, 80 mana 3 ekan. Bunisiga qo'yamiz. Buni tishini ham o'sha mayli qo'yib yubordingiz, tishini ham birdan ko'rardik. Hop, mana qo'yimiz, mana metr turibdi. Qo'lingizni qo'ying. 85 plus ekanda 85 86 chiqyapti. Mana shu ham 6 tish ekan. 4 dan 6 ga chiqyapti. Ha, 6 ga endi yoryapti. Bo'ldi. Boyagi 4 tishdan 1 yil yoshi katta. Ha, bo'ladi. Qo'ylarimiz uje bo'ldi. 80 plus deyveramiz qo'ylarimizni. Mana shu birinchi qorinmi? Hozir tishini ko'ramiz. Oyog'ini qo'ying, qo'ying. Ona oyog'ini qo'ydik, qaraysizlar. Do'stlar, mana metrimiz yerga tegib turibdi. Mana metrimiz 80, mana shu aytganimizda 80 plus minus 80 gacha 78 ekanda, ha? 78 ekan, bo'l. Tishini ochamiz. Ha, o'sha mana birinchi tug'ma qo'yimiz, u tushunarli. Bu ham endi bo'yiga beradi-da, endi o'sadi-da. Bolada eng maydasi shu, ha? Kallasi ham zo'r kelgan ekan. Endi boladan ajagandan keyin yana ham u o'saveradi. Bolalarni uje bir oylardan keyin ajratib tashlasa bo'laveradi. Mana do'stlar, toza dalada yurgan, o'zini rizqini o'zi terib yurgan bolalari bilan narx qo'yilyapti. Endi hozir 4 million kimga qanday eshitilishi mumkin? Mani misol uchun bunga yon bosadigan bo'la deb o'ylasangizlar, men xolis odamman. Mana bu qo'zilarni aytaylik, 2 milliongacha bozorda savdosi bo'lyapti. 2 millionga yaqin sotsa bo'ladi bu qo'zilarimizni. 2 millionni tagiga sifati ga emas, shu go'shiga hisoblab aytayapman. Lekin qo'yda o'zini bilasizlar, 2 millionga hech kim bermaydi. Bozorda 2 millionga qo'yib berilyapti. Bir xilla uydan qo'yadigan bilan bozordagini adashtiryapti. Bu katta bo'lmaydi deb. Bozorda men qanday qilaman? Hozir mana oramiz qaraysizlar. Oramiz qancha? Qo'yda oldi ma'lumga kelingda, uni qadamlab kelingda, men oldimgacha. Keling. 1 2 3 4 Başta mana 5 qadam. 5 qadam. Endi qaraysizlar, bozorda men qanday video qilaman? Mana to'dalaylikda qo'ydi. To'dalay qochmasin. Mana bunday olib kelib, mana bunday olib kelib, bozor gavjum-ku. Mana oldidan ko'rsataman-ku mana. Buni katta ko'rinadi. Tushundingizmi? Mana oldidan video qilaman, mana qilaman. U oladiganga katta ko'rinib qoladi-da. Katta ko'rinib qoladi. Oldidan ko'ringandan keyin mana qilib katta qilib yoki mana bunday qilib katta ko'rintirsa bo'ladi. Oldidan tur. Mana bu qo'y xatti ekan, qo'y katta ekan deb. Hozir mana buni qancha uzoqlikda mana video qilyapman. Ko'ryapsizlarmi? 5 metr uzoqdan turib. Nima uchun? Yolg'on bo'lib qolmasin. Holatini to'liq ko'rsataylik. Uni ko'tiga tirab, oldiga tirab taydan yotib olib boshqa video qilmaydi ham men. Oladigan odam ertaga
o'sha borgandan keyin videoda manaqa ko'ringan katta mayda ko'rinsa, borgandan keyin katta ko'rinsa, yana ham xursand bo'ladi. Sog'liqchi ekan ikkalasi ham. Ikkalasi ham sog'liqchi ekan. Mana shu qo'y qilishga mana shu qo'ylarimiz juda yaxshi, qirg'ligi, sifati, holati zo'r. Toza qishdan-da. Ha, mana ranglari ham toza, juda yaxshi. Mana. Keyin aka. Aha. Onasini olamizning, onasini sotaman Adelni. Adelniga? Ha, 2.5 millionni o'zi beraman. Onasini o'zini 2.5 milliondan bo'lsa berasiz. Mana do'stlar, bunaqasiga ham variant bor ekan. Onasini o'zini bo'lsa 2.5 milliondan onasi berilar ekan. Hammasini olganingiz. Bozorda ham ko'ring, mana kelib, o'zingizning bozoringizda ham, bizning bozorda ham ko'ring, mana bozordan chiqadigan videolarni ham ko'ring. Ana o'zlaringiz xulosani qilib olasizlar. Mana sizlarga bolasini sochi o'zlariga olib qolaveradi. Bolasini olib bor, Adelni sotsa ham sotuvchi yutadi bundan faqatgina. Oluvchi emas. Adelni qilib sotilganda sotuvchi yutadi. Shuni aytib qo'yay. Bo'ladi aka, narxlar boshqa, mana ik variantlar ham qilib berdik. Adelni oladigan variantlarni ham qilib berdik. Hammaga mana shuna barakali xisori qo'ylarimiz nasib qilsin. Bizni kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.